Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda dahshat. Xorazmda navbatdagi samosud. Qizning ahvoli juda og'ir. Tojik-qirg'iz chegarasida yana otishma boshlandi. Mast organ xodimi 80 yoshli otaxonga niqob taqmagani uchun kuch ishlatgani aytilmoqda. Davlat amaldorlariga biznes bilan shug'ullanishni taqiqlash taklifi inobatga olinmadi. Kasal bo'lib qolgan Yulduz Usmonova sudga kelmadi. O'zbekistondan Suriyaga jang maqsadida bormoqchi bo'lgan guruh a'zolari qo'lga olindi. Daraxtlar qirg'ini davom etmoqda. Bayroq bu gal ishtixonda. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil xabar 24 kanalda kuzatilmoqda. Borishingiz mumkin. Dahshat. Xorazmda navbatdagi samosud. Qizning ahvoli juda og'ir. Xabar berganimizdek, bugun soat 20:00 lar atrofida Urganch shahri xalq tilidagi Gurlenskida bir ayol bir necha qizlar tomonidan kaltaklangan. Ushbu mushtumzo'rlar kaltaklagan qiz juda og'ir ahvolda shifoxonaga olib ketilganligi aytilmoqda. Yaqin daqiqalar ichida mazkur holat yuzasidan rasmiy ma'lumotni taqdim etamiz. Tojik-qirg'iz chegarasida yana otishma boshlandi. Tojikiston mamlakat Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi chegara qo'shinlari matbuot markazi xabariga ko'ra, Qirg'izistonning 4 fuqarosi Tojikiston chegarasini noqonuniy ravishda kesib o'tgan va natijada otishma boshlandi deb xabar qildi Sputnik. Ma'lum bo'lishicha, 8-iyul kuni mahalliy vaqt bilan soat 14:55 da 4 qirg'iz chegarachisi Sug'd viloyatida Tojikiston davlat chegarasini noqonuniy kesib o'tgan. Ma'lumotlarga ko'ra, qirg'iz harbiylari fuqarolik va harbiy kiyimda bo'lib, Kalashnikov avtomatlari bilan qurollangan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, qirg'izlar Tojikistondan 9 otni o'z hududiga olib o'tmoqchi bo'lgan. Agentlikning ta'kidlashicha, qirg'iz chegarachilari Tojikistonga qarata o'q uzgan. Javobdagi otishmada 2 qirg'iz chegarachisi yaralangan. Hozirda voqea joyida Tojikiston va Qirg'izistondan mas'ul shaxslar yetib kelishdi. Mast organ xodimi 80 yoshli otaxonga niqob taqmagani uchun kuch ishlatgani aytilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda mast holatda ekani aytilgan organ xodimi 80 yoshli otaxonga niqob taqmagani uchun kuch ishlatilganligi aks etgan videolar tarqaldi. Videolavhalarda organ xodimi otaxonning kamari va qo'lidan tortib, kuch ishlatib olib ketmoqchi bo'layotganligi aks etgan, atrofdagi fuqarolar ularni ajratib, voqeani tinch hal qilishga urinishgan. Shu vaqtda organ xodimi yerda turgan aloqa vositasini olib, unga Shayxontohur bog' ko'chasi deya takrorlaganligini ko'rish mumkin. Shuningdek, xodim uni tasvirga olayotgan fuqaroga ham tahdid qilib, telefonini olib qo'yishga uringanligini ham ko'rish mumkin. Holat yuzasidan birorta tashkilot rasmiy munosabat bildirgani yo'q. Davlat amaldorlariga biznes bilan shug'ullanishni taqiqlash taklifi inobatga olinmadi. Korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha prezident qarori imzolandi. Qaror loyihasida bo'lgan biznes bilan shug'ullanish qat'iyan taqiqlanadigan mansabdorlar ro'yxatini belgilash haqidagi band hujjatdan chiqarib yuborilgan. 6-iyul kuni prezident korrupsiyaga qarshi kurashish faoliyatini samarali tashkil etishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorni imzoladi. Qaror loyihasi 23-iyunda muhokamaga chiqarilgan edi. Kun.uz loyihasi asosida davlat amaldorlariga biznes bilan shug'ullanish qat'iyan taqiqlanishi mumkinligi haqida xabar bergandi. Ma'lum bo'lishicha, hujjatning imzolangan talqinida shu qismi chiqarib yuborilgan. Qaror loyihasining 2-bandida tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishi qat'iyan taqiqlangan davlat organlari va tashkilotlarining mansabdor shaxslari va xodimlarining ro'yxatini belgilash nazarda tutilgan. Imzolangan rasmiy hujjatdan bu qism o'rin olmagan. Loyihaning 2-bandida shuningdek davlat xizmatchilari tomonidan tadbirkorlik faoliyatida ishtirok etishni cheklash ham ko'zda tutilgan. Bu taklif yakunda davlat xizmatchilari tomonidan tadbirkorlik faoliyatida ishtirok etganligining huquqiy oqibatlarini belgilashga almashtirilgan. Tegishli qonun loyihasini mas'ul vazirlik va idoralar ishlab chiqib, 2021 yil 1-oktyabrgacha Vazirlar Mahkamasiga kiritishi lozim. Qonun loyihasidagi manfaatlar to'qnashuviga yo'l qo'yilgan holda tuzilgan shartnomalar haqiqiy emas deb topilishi nazarda tutilgan. Eslatib o'tamiz, 6-iyul kuni imzolangan farmonga asosan davlat xizmatchilarining daromad va mol-mulkini deklaratsiyalash 2022 yil 1 yanvardan boshlanadi. Deklaratsiya topshiradiganlar doirasiga davlat xizmatchilari, ularning turmush o'rtog'i va voyaga yetmagan farzandlari kiritiladi. Kasal bo'lib qolgan Yulduz Usmonova sudga kelmadi. Ko'pchilikka ma'lumki, Qoraqalpog'istonlik fuqarolar xonanda Yulduz Usmonovani sudga berishgandi. Sud jarayonlari kecha 7-iyul kuni soat 14:00 da bo'lib o'tishi belgilangandi. Biroq xonanda kecha Toshkent shahridagi fuqarolik ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumanlar aro sudiga kelmagan. Kelmaganiga uning bemor ekanligi haqida spravka keltirilganligi sabab qilib ko'rsatilgan. Sud esa o'z ishini 16
16-iyul kuniga qadar qoldirilganligini xabar berdi. Sudda Qoraqalpog'istondan yetib kelgan bir guruh fuqarolar video murojaat yo'llashdi. O'zbekistondan Suriyaga jang maqsadida bormoqchi bo'lgan guruh a'zolari qo'lga olindi. Samarqandda terrorchilik harakatlariga qo'shilishga tayyorgarlik ko'rayotgan guruh ushlandi. Ular Samarqand viloyati Ishtixon tumanida Davlat xavfsizlik xodimlari va ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Viloyat ichki ishlar bo'limi xabariga ko'ra, bir guruh fuqarolar jamoat bo'lib internet orqali terror tashkilotlar g'oyalari ta'siriga tushib qolgan. Keyinchalik ular Turkiya orqali Suriyadagi jangovar harakatlarga ishtirok etish uchun ketishga tayyorgarlik ko'rayotgan vaqtida qo'lga olingan. Hozirda ushbu holat yuzasidan tezkor surishtiruv tadbirlari olib borilmoqda. Daraxtlar qirg'ini davom etmoqda. Bayroq bu gal Ishtixonda. 7-iyul kuni Samarqand viloyati Ishtixon tumani markazida yarim asrlik qimmatbaho daraxtlar kesib tashlandi. Tuman markaziga kirib boruvchi yo'lning ikki yonidagi mazkur manzarali daraxtlar ko'p yillardan buyon yo'l va atrofni soyalab turardi. Kun.uz muxbirlari holatni o'rganish uchun borganida tuman ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish xodimlari kesilgan daraxtlarni sanayotgani ustidan chiqdi. Tuman ekologiya vakillariga ko'ra, daraxtlarni kesish uchun ruxsat olinmagan. Tuman hokimligi vakillari avvaliga bu daraxtlar o'zi chirib qolgani, yo'lni kengaytirishga xalal bergani shu sababdan olinganligi ma'lum qildi. Keyinroq esa kuchli shamolda daraxtlar sinib odamlar hayotiga xavf solgani uchun kesishga majbur bo'lishganligini aytishdi. Tuman ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish sohasidagi nazorat bo'yicha Ishtixon tuman inspektori Safarboy Abdullayev daraxtlarni kesishga ruxsatnoma berilmaganligini tasdiqladi. Bundan 2 kun oldin tuman obodonlashtirish tuman bo'limi xodimlari kelib, mazkur daraxtlar shoxlari kuchli shamolda egilib, sinib odamlar hayotiga mashinalarga xavf solayotganligi haqida murojaat qilgandi. Biz mas'ullarga daraxtlarni kesish tartib-qoidalarini tushuntirdik, ammo ruxsat berilgan emas, bizda bu vakolat ham yo'q. Hozirgi hisob-kitobimizga ko'ra 2 shum dol daraxti va 6 zarang daraxti kesilganligi aniqlandi. Bu daraxtlar qimmatbaho daraxt turlariga kiradi. Hozirda jarima qo'llash uchun hujjatlar tayyorlanmoqda, dedi u. Aytish lozimki, holatni o'rganish davomida bir necha tushunmovchilik holatlari ham uchramoqda. Aytaylik, hokimlik qurilish bo'limi vakili holat yuzasidan bu ishga aloqador tuman yo'l qurilish bo'limi tomonidan rasman izoh berishini ma'lum qildi. Oradan biroz vaqt o'tib, bu ish obodonlashtirish bo'limi aybi bilan sodir bo'lganligi aytildi. Tuman ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish bo'limi vakillari ham daraxtlarni obodonlashtirish bo'limi kesganligini aytmoqda. Obodonlashtirish bo'limi boshlig'i esa daraxtlarni kesishga bu tashkilotning mutlaqo aloqasi bo'lmaganligi haqida aytib, daraxtlarni kim kesgani yuzasidan mutasaddilar surishtiruv o'tkazib, xolis xulosa berishga umid qilib qolishini bildirdi. Qiziq, shu bugun kesilgan daraxtlarning allaqachon egasi yo'q. Haqiqatan ham holat tegishli tashkilotlar tomonidan o'rganilishi va baho berilishi lozim. Ikkinchi tomondan tuman ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish bo'limi ayrim daraxtlar qarib, qurt tushganligini ma'lum qilishmoqda. Kesilgan daraxtlarning yoshini so'raganimizda 35-50 yoshgacha ekanligini aytildi. Bu daraxt turlarining biologik yoshi esa 100 yoshgacha. Bu ma'lumotlarni ham aynan ekologiya vakillari aytmoqda.